Avvalambor, barchaga assalomu alaykum. Qimmatli vaqtingdan ayamasdan jonli suhbatga kirib kelganingizdan xursandman. Bugungi suhbatimizning asosiy mavzusi qayta-qayta to'p imtihoni topshirish muammosi desak bo'ladi. Atrofimizda bundan yaqinlarimiz, do'stlarimiz, tanishlarimiz juda ko'p uchraydi. Shuning uchun mana shu mavzu bo'yicha yig'ilib qolgan fikrlarim bilan o'rtoqlashmoqchi edim. Xo'p, avvalambor qayta-qayta to'p topshiruvchilarni umumiy o'xshash jihatlaridan biri TOEIC imtihoniga 2 oy qolganda tayyorgarlikni boshlashliklaridir. 2 oy muddat juda kamlik qiladi. Shunchaki kam emas, juda kamlik qiladi. Turli xil sabablar, shaxsiy sabablar bo'ladi. Buni men ham tushunaman, lekin natija ko'rsatish uchun bu 2 oy muddat juda ozlik qiladi. 2 oy tayyorgarlik ko'ramiz, ulgurganimizcha bilganimizcha qo'ldan kelgancha tayyorgarlik qilinadi, imtihon topshiriladida, agar mabodo natijasi bo'lib qolmaydigan bo'lsa shu bilan tashlanadi. Keyingi TOEIC imtihoniga registratsiya qilib, yana 2 oy qolganda tayyorgarlik boshlanadi. Mana shu sikl takrorlanaveradi, o'xshash holat bo'laveradi. Buni yomon tarafi nimada? Odamda bilim juda sekin yig'iladi, sekin-sekin, misqollab, oz-ozdan yig'iladi, lekin orada tashlab qo'yadigan bo'lsangiz, misol uchun 2 oyda olgan bilimingiz 15-20 kun ichida bari yodingizdan chiqib ketishi mumkin. Mana shunaqa muammo bo'ladi. Shuning uchun avvalambor, agar qayta-qayta TOEIC imtihon topshirish joringizga tekkan bo'lsa, 2 oylik tayyorgarlik emas, tizimli tartibda davomiy tayyorgarlikni qiling. Bu safargi TOEIC'da yaxshi tayyorgarlik qilmagan bo'lsangiz nima qilibdi? Tashlab qo'ymang, muhimi davomiy tarzda tayyorlanib boring. Atrofingizda natija ko'rsatganlarga e'tibor bersangiz, 2 oy imtihonga tayyorlanib, topshirgandagi tashlab qo'yishmasdan davom ettirgan o'quvchilar ko'pincha yaxshi natijalar ko'rsatishadi. Keyingisi, davomiy ta'limda ham to'g'ri ta'lim, tizimli ta'limda o'qish kerak. Ba'zi yerlarda shunaqa o'qitish tizimi borki, so'z va grammatika yodlatishaveradi. Bu usul boshida ish beradi. Boshlanishda birinchi, ikkinchi darajalarda ish beraveradi. Maksimal darajada ikkinchi darajagacha so'zni, grammatikani ham xuddi so'zi singari yodlab, chiqib borib, faqat tez yig'ishtirib, imtihonga o'qish tayyorlaydiganlar ham ko'p. Bu usulda, yuqorida aytib o'tganimdek, maksimal darajada 2gacha olib chiqsa bo'ladi. Lekin TOEIC 3-chi darajaga imtihon topshirar ekansiz, u yerda faqatgina so'z boyligi bilan bir narsa qilib bo'lmaydi. U yerda gaplarni qo'shib tarjima qilish, mazmun chiqarish, grammatikalarni bilish, yozish ko'nikmasi kabi narsalarni talab qiladi. Shuning uchun birinchi, ikkinchi daraja ko'pchilik oladi-yu, ikkini uchga ko'tarishda juda qiyinchiliklarga duch kelishadi. Buning asosiy sababi siz ta'lim olgan joydagi o'quv tizimining noto'g'ri tashkillashtirilganidir. Avvalo, odam bir so'zni, bir grammatikani o'rganar ekan, grammatika bu so'z emas. Ushbu grammatika qanday holatlarda ishlatilishi, qachon mumkin, qachon mumkin emas, so'zga qanday qo'shiladi, qo'shilganda qanday tarjimalarga ega bo'ladi, nimadan nimasi bilan farq qiladi boshqalardan. Mana shunday shaklda o'rganish kerak. O'rganganda ham davomiy tarzda ushbu grammatikalarga doir mashqlarni bajarib, mustahkamlab o'rganish kerak. Va shu bilan birgalikda juda ko'p joyda qilinmaydi. Aynan shu boshlang'ich daraja o'qiyotgan o'quvchimi, boshlang'ich darajaga mos titki, boshlang'ich daraja o'quvchimi so'z grammatika o'rgatgandan keyin unga doir matnlarni tarjimasi va birgalikda yozma ishlarni ham o'rganib yetish kerak. Faqat so'z grammatika yodlab, bora-bora birdaniga TOEIC testga tushib qolganda, sizga yozish to'g'ri kelib qolganda odam juda qiynaladi. Nega? Bu yerda qandaydir muammo sababi emas, juda ko'p muammolar oz-ozdan yig'ilib, katta muammo bilan oyog'ingizda mahkam tutib qoladi va sizni u yoqiga o'tkazmaydi. Shuning uchun o'qituvchimisiz, o'quvchimisiz, tizimli tartibda to'g'ri ta'lim berishga harakat qiling. Bunday ta'lim beruvchi kitoblarning eng yaxshisi Sovetiy Hangugo deb bilaman. Uning ichida faqat so'z grammatikasini o'rgatib ketmasdan eshitish, o'qish, yozish va takrorlash mashqlarini ham birgalikda qilib o'rganib ketilsa, ijobiy natijaga qarab borish mumkin. Va
Faqatgina savolda ham bu odam bunaqa so'z grammatika o'rganib ham natija qilib bo'lmaydi. Lekin busiz ham iloji yo'q. Avvalambor, misol uchun 3-chi daraja olmoqchi bo'lsangiz, savolda ham bu kamida 3B-gacha so'z grammatikalarini o'zinigina emas, ichidagi tatkisi, ilkisi, sigisi hammasini birgalikda bajarib ketishga harakat qiling. Ko'p ta'lim beradigan dargohlarda sigi yozish talab qilinmaydi. Ba'zan nima desam bo'ladi? O'qituvchini aybi ham deb o'ylayman. O'zi yaxshi sigi yozishni bilmagan ko'p o'qituvchilar o'quvchidan ham talab qilishmaydi. Nega? O'zlari ham yaxshi tekshirib bera olmaganliklari, tushuntirib bera olmaganliklari uchun bundan qochib, titki bilan ilkin yaxshi eshitsangiz ham 4-3 olsa bo'ladi deb dars berishadi. Lekin ijobiy natija ko'rsatishda tilda hamma narsa bir-biriga bog'liqdir. Titki, ilki, sigi, maragi teng rivojlantirilmasa, ma'lum bir yerga borib, o'ralashib qolsa, o'rningizda aylanaverasiz. Undan yo'qqa chiqib ketib bo'lmaydi. Shuning uchun davomiy va tizimli ta'lim juda muhim ekan. Keyingi masala, o'zingizga ustoz tanlashda adashmang. Yaxshi ustoz sizni vaqtingizni tejab beradi. Misol uchun, o'rtacha noldan boshlanadigan bo'lsa, bir yil deganda 3-chi, 4-chi darajaga tizimli va davomiy ta'lim olib bir yilda yetib chiqsa bo'ladi. Lekin ustozni qaramoqda albatta. Ustozsiz o'qiydigan bo'lsangiz, bu 2 yilga ham cho'zilib ketishi mumkin. Yaxshi ustoz sizni vaqtingizni tejab beradi. Va ustozni natija ko'rsatgan, ko'rsatmaganligi bilan qiziqing avvalo. O'zida topik 3'ü yok adam qanday qilib sizni 3-chi darajaga tayyorlashi mumkin? Bundan tashqari topik 3'ü bor degani bilan ham topik 3'ü bor odam odatda o'quvchini 3'ga emas 2-chi darajagacha olib chiqishi mumkin. Nima desam bo'ladi? Miyangizda bor bilimni baribir o'qituvchi sifatida o'quvchiga bera olmaysiz. Ma'lum bir ma'noda ba'zi narsalarni yetkazib bera olmaydigan nuqtangiz keladi. Shuning uchun siz agar 2-daraja olmoqchi bo'lsangiz, kamida topik 3'ü bor o'qituvchidan dars oling. 3-daraja olmoqchi bo'lsangiz, kamida topik 4. darajasi bo'lgan o'qituvchidan ta'lim olishga harakat qiling. Va bir ustozni topdingizmi? Ishonchli ustoz, unga ixlos bilan boringizni berib, chin dildan ishonib, uni aytganlarini so'zma-so'z bajarib borsangiz, meni o'ylashim bo'yicha takror-takror TOEIC imtihoni topshirish muammosidan qutulib ketasiz deb o'ylayman. O'qish jarayon paytingizda ham o'qituvchidan bir marta shubhalandingiz, bilimiga shubha qilishni boshladingiz. Va bu shubhangiz 2 yoki 3 marotaba tasdiqlandi. Bu yerda yaxshisi darsni to'xtatganingiz maqsadga muvofiqroq. Chunki o'quvchida o'qituvchiga nisbatan shubha bo'lar ekan, endi u o'qituvchini qandayligi ikkinchi masala. Davomiy tarzda sizda ushbu o'qituvchi bilan birga o'qisangiz, natija qilishga ko'nglingizda shubha bo'laveradigan bo'lsa, shunchaki u yerda vaqtingizni yo'qotasiz. Yaxshi ustoz topdingizmi? Ixlos bilan, bor vujudingiz bilan unga ishonib o'qing. Shubha qilsangiz esa u yerda to'xtatganingiz yaxshi. O'qituvchini ham davomiy tarzda stres berasiz, o'zingiz ham ko'p stres olasiz, vaqtingizni, xarajatlaringizni yo'qotasiz. Shuning uchun tizimli ta'lim olish, davomiy, uzluksiz ta'lim olishimiz kerak ekan. Ta'lim olganda ham tizimli tashkil qilingan va sinovdan o'tgan, avval ko'plab o'quvchilarga natija keltirgan tizimda dars olinglar. O'qituvchingiz kamida siz olmoqchi bo'lgan darajadan bitta yuqori bo'lsin. 3 olmoqchi bo'lsangiz, o'qituvchingiz darajasi topik 4 bo'lsin. Shularga e'tibor qarating. Eng oxirgisi, ustozga ixlos qilamiz yoki ko'p shubhalanaversak, o'qituvchini almashtirganingiz ko'proq maqsadga muvofiq. Hop, asosan fikrlarim shular edi. Endi yuqoridagi iloji bo'lsa bir mavzu atrofida gaplashsak degan edim. Ko'p imtihonni qayta-qayta topshirish yoki mana shu dars tizimlar haqida o'zingni qiziqtirgan savollaringiz bo'lsa eshitaman. Hop. Ro'zaxonda savol bor ekan. Mikrofon yoqishga ruxsat berib qo'ydim. Yana bir marta bosib, salom berib ko'ring. Agar salomingizni yalik olsam, sizni yaxshi eshitayotgan bo'laman. Hop, Botirov Sirojiddin va Sanjar aka, sizlarga ham ruxsat berib qo'ydim.
o'zingni qiziqtirgan savollaringni bo'lsa yo'llashinglar mumkin. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum akajon. Ustoz yaxshimisiz? Rahmat, xudoga shukr. Sizni koreys tili maktabingiz o'quvchisiman. Ismim Sanjar. Savolim topik imtihoni bo'yicha emas, umumiy koreys tili bo'yicha edi, agar mumkin bo'lsa. Eshitaman. IELTS olishga tayyorlanganimizda ustozimiz bir gapni ko'p takrorlardi. IELTS olish uchun masalan aniq o'sha imtihonga tayyorlanish, misol uchun ko'p praktis qilish yoki CV'sini yozish, ular ko'p rezultat bermaydi. Siz ko'proq umumiy ingliz tilini o'rganishingiz talab etiladi derdi-da. Menimcha bu narsa har bitta tilni o'rganishda muhim omil sanaladi. Xo'sh, savol shunday iboratki, Sovulti Hangugodan tashqari yana qanaqangi manbalarni tavsiya qilasiz umumiy koreys tilimiz oshib borishi uchun, masalan ilki yoki titkiyimiz yaxshi rivojlanishi uchun? Xo'p, Sovulti Hangugoni vazifasi nima? Sovulti Hangugo kibon, koreys tilida kibon degan so'z bor. Eng kerakli standart degan tarjimalarga ega kibon ma'lumotlarni, koreys tilidagi bilimlarni beradi bizga. Ya'ni eng keraklilarini beradi. Lekin Sovulti Hangugo hammasini beradi degani ham emas. U yerdan chiqmaydiganlar ham bo'ladi. Titki, ilki masalasi bir-biridan biroz farqli. Misol uchun, titkiga boshqacharoq yondashish, ilkiga boshqacharoq yondashish kerak. Misol uchun, titki haqida gaplashadigan bo'lsak, iloji boricha o'zingiz qayergacha o'qigan bo'lsangiz, shu darajaga tortadigan film, boshlang'ich darajada bo'lsangiz, multfilmlarni tomosha qilganingiz yaxshiroq. 3-4 darajada bo'lsa, asta-asta mavzusi unaqa og'ir bo'lmagan filmlarni tomosha qilganingiz foydaliroq. 5-6 darajagacha bilim olgan bo'lsangiz va eshitish qobiliyatingizni mustahkamlamoqchi bo'lsangiz, ko'proq yangiliklarni ko'rganingiz foydaliroq. Misol uchun, hozir YouTube'da ham ko'p koreys yangiliklar kanallari bor. O'zbeklar ochadigan emas, bevosita Koreyani televideniyalari hozir YouTube'ga o'tgan ko'p. Shular orqali yangiliklarni kuzatib borganingiz foydaliroq, chunki jurnalistlar gapiradigan til bu eng yuqori koreys tili bo'ladi. O'rganganlaringiz bevosita eshitib, ha, mana bunaqa holatlarda foydalanilar ekanda deb bilimlar mustahkamlanadi. Birgalikda eshitish qobiliyatingiz ham o'sib-o'sib boradi. Ilkiga esa albatta, misol uchun maqolalarni o'qigan foydaliroq. Nafaqat koreys tilida bo'yicha o'qish qobiliyatingiz kuchayadi. Bundan tashqari bir ma'lum bir ma'lumotga ham ega bo'lasiz. Misol uchun, Naver blog degan tarmoq bor. Naverni tarkibida blog degan programmasi bor. Shu blog deydi, blogi deydi koreys tilida. Xuddi shu narsa bor, ko'pchilik post yozadi ularga turli xil mavzular bo'yicha yoki o'zingiz ish olib borgan sohadagi maqolalarni o'qisangiz, ham koreys tilingiz, ham o'z sohangiz bo'yicha bilimingiz oshib boradi. Ilk yil bilimcha mana shunday mustahkamlagan yaxshi. Va misol uchun, matn o'qiyotgan paytingizda ham yangi so'z chiqib qolsa, uni tarjima qilib, izlanib boradigan bo'lsangiz, menimcha birgalikda darajangiz o'sib boradi deb o'ylayman. Lekin mana bu maqolalar yoki film tomosha qilish masalasida kamida chung'ibni, ya'ni 3-4 darajani yakunlab kirishga maqsadga muvofiq. Chunki bitta kinoda misol uchun ora-orasidan 15-20 ta so'zni bilmasangiz butun boshli filmda mazmun buzilib qolmaydi, lekin ichida yarim so'zini bilmaydigan bo'lsangiz mazmun chiqarish juda qiyin bo'ladi. Bitta yarimta bo'lsa-ku tarjima qilib ketarsiz maqolalarda ham, lekin bilmaydigan so'z juda ko'p chiqsa maqola o'qishdan ham koreys tilidan ham odamni ko'ngli qolishiga olib keladi. Ya'ni o'z darajamizda ancha farqli narsani o'qishga kirishganimizda bizni shu narsa ko'ngilni qoldirib borishi mumkin. Shularni hisobga oling. Rahmat javob uchun. Rahmat savol uchun. Bahodir Jonshi va Qarshiyev Ramzanshiyga mikrofon yoqish uchun ruxsat ochib qo'ydim.
Alo, assalomu alaykum. Valaykum assalom. Ustoz, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Rahmat, Xudoga shukur. Ustoz, topik 1-ga 2 oy yarim oylar chamasi tayyorlandik. Qo'ldan kelgancha test ishlayapmiz, Xudoga shukur. Lekin apreldagi imtihonga topik 2-ga topshirmoqchiman-da, registratsiya qilmoqchiman. Lekin men yashaydigan hududda topik 2-ga anaqa qiladigan, o'rgatadigan bironta ham o'qituvchi topilmayapman-da. Shunga onlayn darslarni afzalligi, keyin haqida bir ozroq ma'lumot bersangiz, keyin sizni shu koreys tili maktabingizda onlayn darslar orasida boshlang'ich topik 2 kurslari bormi, yo'qmi, shuni bilmoqchi edim. Savol uchun rahmat. Onlayn darsning o'ziga yarasha ustun va kamchilik jihatlari bor. Misol uchun kamchilik jihatlari keladigan bo'lsa, diqqat masalasi va bevosita sinf xonasida turib darsni tinglasangiz, majburiy tarzda diqqat paydo bo'ladi. Mana boshqalar kuzatib turibdi degan ma'noda o'qituvchiga nazaringizni qaratishga majbur bo'lasiz. Lekin onlayn ta'limda bu narsa bo'lmaydi. Onlayn ta'limni o'ziga nisbatan irodasi kuchli bo'lgan, oldiga qo'ygan maqsadlari jiddiy bo'lgan va irodasi kuchli bo'lgan insonlarga tavsiya qilgan bo'lardim. Sizni tepangizda kimdir qattiq turib o'qitsagina o'qiydigan bo'lsangiz, bevosita sinf xonasiga borib o'qishni tavsiya qilaman. Onlayn ta'limda ham o'zgarish ustun jihatlar bor. Birinchi o'rinda vaqtingiz va xarajatlaringiz kamayadi. Misol uchun bitta o'quv markaz bor tuman markazida, unga uydan chiqib borganiga 1 soat, dars tinglash uchun 1,5-2 soat, uyga qaytish uchun yana 1 soat. Umuman olganda 4 soat vaqtingiz ketyapti. Yo'l kirasi bor, u yerga bordi keldisi bor. Yo'lda baribir u do'konga, bu do'konga kirganimiz keladi. Va mana shuni singari oddiy 1-1,5 soat dars uchun siz 4 soat vaqt va xarajat ko'proq sarflashingizga to'g'ri keladi. Bundan tashqari onlayn ta'limda qayergadir arenda to'lanmaganligini hisobiga, misol uchun dars to'lovlari ham nisbatan sinf xonasida o'qigandan ko'ra kamroq bo'lishi mumkin. O'ziga shu ustun jihatlari bor. Xarakteringiz kuchli, irodangiz kuchli, o'z oldingizga qo'ygan prinsiplaringiz jiddiy va bunga rioya qila oladigan bo'lsangiz, onlayn ta'limda o'qishni bo'lmasam, o'qimaslikni tavsiya qilgan bo'lar edim. Xo'p, bizni koreys tili maktabimizga keladigan bo'lsak, ha, bizda guruhlar bor, o'ziga yarasha yetarlicha guruhlar bor. Faqat shundaki o'quvchilarning darajasini ko'ramiz. Sizga avvallari o'qiyotgan paytingizda noto'g'ri ta'lim berishgan bo'lsa, bizda boshdan o'qishingizga to'g'ri keladi. Misol uchun avval o'qigan joyingizda faqat so'z yodlatib, so'z bilan grammatika yodlatib, faqat test yechitirilavergan bo'lsa, bu qisqa muddatda birinchi darajaga, ba'zan esa omad kelib ikkinchi darajagacha yetib olib chiqadi odam, lekin undan u yoqqa olib chiqa olmaydi. Ikkinchi daraja ham juda qiyin kechadi, juda ko'p vaqtingiz ketadi. Ko'p stress olasiz, ruhiyatga kuchli zarba bo'ladi. To'g'ri ta'limda o'qilgan bo'lsa, adminlarimiz bor, darajangizni aniqlab sizga mos guruhga qo'shishadi. Bo'lmasam boshdan o'qishingizga to'g'ri keladi. Lekin xohlasa natijaga olib boramiz. Avvallari biz o'quvchilarni xohishidan kelib chiqib dars berardik. Men test yechishni o'rganmoqchiman. Menga CG kerak faqat. Desa xo'p deb qabul qilaverar edi va 81-chi topik imtihoniga shunday shunday bo'lib, birisida 40 ta, birida 60 ta, keyingisi 100 ta o'quvchi bo'lib, 81-ga 100 ta o'quvchi tayyorladim. O'sha paytda natijalarni ko'rsam, 100 ta o'quvchidan 50 ta daraja olgan, 50 ta esa daraja yo'q. O'quvchilaringiz orasida hammasi natija ko'rsatsa, bittasi natija ko'rsatmasa ham bu odamlar ruhiyatiga yomon ta'sir qiladi. Bu yoqda hammani xursandchiligi bilan bir kishini xafagarchiligi yeb odamni yutib ketadi-da bu narsa. Mana shundan keyin o'quvchini xohishdan kelib chiqib emas, unga nima kerakligiga qarab dars berishga, agar bizni qadriyatlarimiz, bizni tizimimiz o'quvchiga ma'qul kelmasa, boshqa o'qituvchini izlashni tavsiya qilyapmiz. Bizda balkim ko'proq, uzoqroq ta'lim olishimiz to'g'ri kelar, lekin Xudo xohlasa natijaga olib boramiz. Misol uchun eng oxirgi tayyorlagan gruppam 84-chi topik imtihoniga o'quvchi tayyorladim.
20 kişi tayyorlagan bo'lsa, shuning ichidan bir kishi natija ololmadi xolos. Olgan xilmi natija ko'rsatdi ma'lum bir ma'noda. Demak, biz to'g'ri yo'lda ekanligimizga amin bo'ldim va shu yo'ldan ketyapman. Eng yomoni mayli, manku ruhiyatim nisbatan kuchli, irodam kuchli, stresslarni yengib o'taman. Lekin bitta o'quvchi imtihondan natijasi chiqadigan bo'lsa, u o'quvchida avvalambor to'piq imtihoniga nisbatan, koreys tiliga nisbatan ruhiyati cho'kib qoladi. To'g'ri, bu yoqda qanchadir odam natijasiga sababchi ham bo'lasiz, lekin qanchadir odamni koreysidan ko'ngli qolishiga ham olib kelar ekan. Mana shunaqa holatlardan keyin uzoq o'ylab, avvalo o'quvchini to'piqqa bilimi yetgandagina test yechish texnikasini o'rgatish darslariga o'tkazyapmiz. Ungacha Solte ham Google qo'llanmasi orqali tizimli koreys tilidan dars beryapmiz. Gruppada kanalimizda to'g'rirog'i har bir postning ostida onlayn darslarga yozilish uchun deb yozib qo'yilgan adminimiz linklari bor. Ushbu link orqali yozsangiz, adminimiz u yoq batafsil tushuntiradilar. Rahmat ustoz javob uchun. Assalomu alaykum. Ustoz yaxshi, ustoz yaxshi. Va alaykum assalom. Salomatsiz, yaxshimisiz, sog'chimisiz. Rahmat Allohga shukr. Qarayman, savolim bor edi adminingiz bilan kichkina bir gaplashuvdim, keyin o'zingiz bilan bog'lanaman deb hali bog'langanim yo'q edi. 79 viza bo'yicha kelganmanda. Xo'p. Shunga topik 2 ga harakat qilyapman-da. Biz endi O'zbekistonda bo'ydi ilki bilan faqat tetik ichganmiz. Segina hali umuman 0 bizda. Shunga berda masalan o'sha topik 2 ni o'zini masalan O'zbekistonda biz 960 tali 960 ta tetki 960 ta ilki ichganmiz. O'shani ichidan 25 ta 25 ta tushardi. Unustanam, unustanam. Şu 960 tane testi içinde anlık 25 tane düşerdi. 960 tane testi bilseniz 100% utas degandi. Xullas. Bu topik 2 ning shuna kitobi bormi demoqchimanda. Imini bir qalin varaqli masalan shuna mintali bo'lsa ham, o'shalar ichidan tushadigan bo'lsa, o'shandan bo'lni hammasini yo'tlab chiqib o'rganish kerakmi deb bilibman. Men sizni tushundim. Topik avvalambor ishchi vizaga o'quvchi tayyorlamaydi. Buni tizimi, topikni tizimi, bu akademik koreys tili, ya'ni ko'proq kitobiy koreys tili desak bo'ladi, akademik koreys tili osonroq tilda. Universitet rasmiy joylarda foydalanilgan koreys tilidan savollar tushadida, mazmuni ham ko'proq akademik koreys tiliga, shu ilmiy koreys tiliga qarab ketib qoladi. Va buni aynan mana shu testlarni yodlasangiz, ularning ichidan tushadigan tushadi xolos degan bir o'quv qo'llanmasi mavjud emas. Va bitta savol hech qachon ikkinchisiga takrorlanmaydi topikda. O'tgan, masalan, o'tgan yilgi topikdagi bu yilda takrorlanmaydi. O'tgan yilgi emas, 86-chi topikda tushgan test 87-da qaytib tushmaydi hech qachon. Bitta savol ikki marta takrorlanmaydi. Bir yilning o'zida ham takrorlanmaydi. Aynı mahmoshman topik 2 ni olib turib, ana keepda 3-siga harakat qilsa, o'sha keepda 3-sini olsam, o'sha xullas balim yetar ekanda mana viza almashtirishga undoqlarga. Shunday qilsam bo'ladimi yo topik 3 da o'rganim yaxshimi, nima deysiz? Masalan, o'sha keepga ketgan vaqtga yo topik 3 da olish mumkinmi? O'sha keepda ham bari borib kelib, nima soat yig'ish kerak ekanda, 3 da olish uchun. Keepda faqat soat yig'ish emas, uni imtihon ham bor. Imtihondan ham o'tishingiz kerak. Menimcha to'liq ma'lumot berishmayapti sizga. Immigratsiyaga borib so'rasangiz, KIP dasturi haqida batafsil ma'lumot berishadi. Uni ham oxirida o'sha imtihon qiladida, 3 ta berish tomonidan o'sha bu yerda sigillarni hammasini o'tkazadida. Maragis ham bor. Uni topik 3 ga tayinlangan yaxshi ekan, deyman, bilmasam. O'ylab ko'ring. Man biri ko'proq universitet tizimiga, biri esa ko'proq Koreyani madaniyati, tizimi, ijtimoiy hayot haqida dars beradi. Bir-biridan farqi katta. Biri ko'proq osonroq gapirsa universitet bo'ladigan bo'lsa, biri ko'proq hayotda kerak bo'lgan koreys tilini o'rgatadi. Rahmat sizga. Sizga ham rahmat savol uchun. Xo'p. Oxirgi savolni eshitamiz.
ruxsat so'raganlar hammasiga ruxsat ochib qo'ydim. Yana bir bor mikrofonni yoqib, savolingni yo'llashing mumkin. Oxirgi savolni eshitaman. Assalomu alaykum. Vaalaykum assalom. Savol berdi. Hozir mana 4 darajam bor-da. Yana registratsiya qilmoqchimandik, ili na o'zim o'qimoqchiman. Shunga nimani o'qisam bo'larkan, ilgi maslahat berasiz, yaxshiroq kitob. Shu darajam ko'targan o'zim. Hozir 4 darajam bor. Koreys tilini qaysi kitobdan o'qigansiz? Koreysdan kitob Sejon Hangukoda o'qiganman. Ili faqat test ishlaganmiz 5-da, faqat test ichishga. So'z boyli grammatika test, so'z boyli grammatika test. Keyin daraja olganimdan keyin Sejongda o'qishni boshlaganman. O'sha hozir 7-chi etapdaman. Endi testga tayyorlanmayapti, shunga o'zim tayyorlanish uchun. To'g'ri, misol uchun testga tayyorlamaydi, lekin test yetishi uchun shu darajaga kerak bo'lgan bazani shakllantirish kerak-da. 5-6 oltinchi darajaga ko'tarmoqchi bo'lsangiz, avvalo qaysidir kitobni, Sejon Hangugo bo'lsa, Sejon Hangugo orqali oxirigacha o'qib tugating bu kitobni. Mana shu narsa kerak bo'ladi albatta sizga. Bazasiz qayta qayta test yetishni foydasi yo'q deb o'ylayman. Test seçken bile bilim aşıp kalmaydı. Test seçse konikme payda buluşu mümkün halas ve kemede topik 5 ya ki 6 var oktu uç tapır. Şu bilen birlikte oku geniniz yakışırak. Benimce. Sınavda ötken şu arkayı oku geniniz yakışırak. Misal için sizi fakat bana bu tavsiyeni kalayım bir oldu. 5 ala size 6 ala size bulmaydı da. Şunun için 5. 6. derece alınca oktu uç tapır. Şunu karamağda tahsil alayım. Eyle hazır şu ahırki etap tamam. Gapingiz Ahırki etap tamam. har bir odamni individual muammosi bo'ladi-da va sizni muammolaringiz o'zingizga ko'rinmaydi mustaqil o'qiyotgan paytingizda. Sizni muammoyingiz boshqa kishi, ya'ni ustozga ko'rinadi. Shuning uchun yuqorida aytgandek kamida 5-6 oltinchi darajasi bor o'qituvchi topib individual shug'ullanganingiz yaxshi. Man hozir sizni ismingizga qarab turib sizda nima muammolar borligini aytib bera olmayman-da. Sizni tanimayman, misol uchun qay darajada bazangiz borligini bilmayman buning uchun. Bergan maslahatim to'g'ri bo'lib qolishi, noto'g'ri bo'lib qolishi mumkin. Agar gapirayotgan gapimga shubha qiladigan bo'lsam, yaxshisi gapirmaslikni afzal ko'radigan odamman. Shuning uchun yaxshisi kamida 5 yoki 6 darajasi bor o'qituvchiga borib tahsil olishni tavsiya qilaman. Shunda sizda chuqurroq nima muammolar borligini anglab, shunga mos dars beradi. Misol uchun sizda test yechish texnikasidan muammo bo'lmasligi mumkin. Koreys tilidan muammo bo'lishi mumkin yoki koreys tilidan muammongiz yo'q bo'la turib, test yechish texnikasidan muammo bo'lishi mumkin. Lekin buni sizni so'zlaringiz, gaplaringiz orqali bilib bo'lmaydi. Savol uchun rahmat. Bugun ajratilgan yarim soat vaqtim bizga yetdi. Xudo xohlasa haftada bir ikki marotaba mana shunday suhbatlarni qilib turamiz. Hammaga rahmat. O'qishlaringizga omad tilayman.